Hamaga assalomu alaykum. Sizlar Quyosh TV kanaldasizlar. Sizlar bilan men Quyosh TV kanalining admini. Do'stlar, bugungi videomiz juda ham oshib tushdi. Kimlarnidir jag'i tegadi, kimlarnidir jahlini chiqartiradi. Qaysi bir dushmanlar bo'lsa xursand bo'ladi. Do'stlar, bu videodan o'zim mana shu yerga keldi. Bu video murojaatni qilmasam bo'lmaydi do'stlar, chunki bu video 3-chi video bo'ladi. Bu video juda ham oshib toshdi. Mana shu yerga keldi do'stlar, chunki bir yaxshi insonni ustidan kulib mazah qilayotgan ayrim insonlarni bu videoda men sizlarga ko'rsataman. Chunki o'tgan gal Jaloliddin Ahmedaliyev festivalda ko'rdingiz, qanaqa yaxshi bir amalni ko'rsatgandan keyin qancha muxlislarni ko'nglidan yana bir bor joy oldi va mana shu amal bilan musulmonlarni ya'ni ko'zlarini ochdi. Do'stlar, qisqacha aytaman, mana shu videoni ko'ringlar. Assalomu alaykum, qadrdonlar, hozirgi yilning eng kuchli, eng yomon solishatir, so'kinishatir. Vapsa yomon qattiq TikTokeri qamalib ham chiqqan, o'tirib ham chiqqan men ekan. Elyorbek solishatirim. Unga unvonini beramiz, unvonini. Tabriklaymiz, siz bu yildan boshlang. Aytgach bo'ldingiz. Ha do'stlar, mana shu videodan keyin ayrim insonlar salbiy, ayrim insonlar yaxshi fikr bildirdi, lekin ko'p kishi yaxshi fikr bildirdi. Ha, shunaqa bir yaxshi insonni, shunaqa bir musulmonlik amalini jahonga ko'rsatgan insonni, tarbiyali, bir yaxshi ota-onani tarbiyasini olgan, bir yaxshi tarbiyali farzandi bugun bular mazoh qilib, chunki sizlar nima qilayotganingizni bilmaysizlar. Bu videoni nima deb o'ylasa bo'ladi? Hype'mi? Yoki birovni ustidan kulishmi? Yoki pul ishlashmi? Shunchalik sizlar shu darajaga bordizlarki, bir insonni ustidan kulib video qilishga. Yo boshqa tema topilmadimi? Boshqa mavzu topilmadimi? Kelib bir insonni, mana shunaqa bir yaxshi insonni sizlar yerga urish uchun harakat qilsang. Agar bitta narsa aytamanda, insonni sindirish bandasiga emas, Alloh taologa. Bu inson Jaloliddin Ahmadaliyev hech qachon sinmaydi, chunki bu inson yaxshi inson. Sizlar bu insondan o'rnak olinglar. Masxara qilguncha. Kelib-kelib bir yaxshi insonga video qilish bu to'g'rimi? Hammamiz musulmonmiz, alhamdulillah, hammamiz o'lib ketamiz. Lekin bu yerda bo'lmasa, ertaga qiyomatda bu amalimiz uchun, bir musulmon birodarimizning ustidan kulish uchun albatta Alloh taoloning oldiga javob beramiz. Barchamiz javob beramiz. Aytyapman-ku, bularga gapirishga boshqa gap topolmayapman-da, chunki mana shu yerim qotib qolyapti. Qanday qilib mana shunday insonni bular chiqib video qiladi? Qanday qilib? Alloh bularga insof bersin do'stlar. O'z fikringizni kommentariyada yozing. Jaloliddin Ahmadaliyev aka, siz men haqiqatni aytaman, yaxshi insonsiz, inshaalloh bundan ham yaxshi marralarga yetasiz inshaalloh. Alloh sizga madad bo'lsin. Faqat oldinga. Sog' bo'linglar do'stlar. Mana siz kutgan kun keldi. Bismillahir rohmanir rohim. Hozir sizlarga ko'rsatamiz Dubaydan siz kutgan mana shu narkotik duxi keldi. Endi xudo xolasa hamma yurtdoshlarimizga yetkazib beriladi. Original maslenni mana ko'rishingiz ham mumkin. Mana bir hidlab ko'ring. Juda ham zo'r aziz do'stlar, xudo xolasa hammaga yetkazib beriladi inshaalloh. Mana. Mana shuni ochiladi. Shtukida mana shu pachkada 6 dona bo'ladi. Birtasini shunday olamiz. Sizlarga mana shunday ko'rsatamiz. Mana qarang. Mana shunday olasiz. Mana shu ochiladi bu. Mana qarang. Hozir. Hidlab ko'ring, hidi bordimi? Juda ham zo'r. Aziz vatandoshlar, bemalol mana original duxi, hidi 2 ushlaydi, narkotik duxi, juda ham zo'r. Bemalol WhatsApp nomeriga zakaz qilishingiz mumkin. Rossiyaning barcha joyiga dastavka bor. Aziz vatandoshlar, zakaz uchun nomerlarimiz 929-551-42-00 WhatsApp nomeriga yozsalaring, bemalol zakaz qilishingiz mumkin.